Do'konimizda plastmas suvchilar ham bor. Qisqacha ko'rsatib o'tib ketamiz. Xitoyga sifat yaxshi, 100 kilodan oshiq ko'taradi bemalol, ranglari bor. Narxi 150 ming so'mdan quyma. Sifati zo'r, 3 o'lchamligi bor. Bu kichkinaroq o'lchamligi narxi 100 ming so'mdan. Buni ham quymali bo'ladi, bemalol 100 kilogacha ko'taradi. Ranglari bor, ko'rib turganingizda. Bu tomonda kichkinasi bor, ko'p turgan har xil ranglari bor. Narxi 75 ming so'mdan. Sifat yaxshi. 50-60 kilo bemalol ko'tarib beradi. Bu tomonda xo'p, bu ham Xitoyga, old taraf hashtagi ham o'zining panasi bo'ladi. Narxi 135 mingdan. Har xil ranglari bor, ko'rib turganingizdek mana. Bu yo'tovonni 65 ming so'mga ham bor. Sifati yaxshi. Buni old tarafga panasi alohida bor, 20 ming so'mdan. Bu o'zi 65 ming Xitoyga. Buni har xil ko'rinishlari bor. Narxi 140 ming so'mdan. Mana shunaqa tegitonda o'zining ballonlari bo'ladi. Bemalol bu ham 60-70 kilo bemalol ko'tarib beradi. Faqat oq rangi bor. Do'konimizda shu xillardan bor. Do'konimizni kutib qolamiz.